Elektra paket dostlar bana. Ha dostlar. Hemen yok elektra paket. Pultu bas ses açılı yaptı. Az açarlar bana. Sekin açılı yaptı dostlar. Bana. Elektra paket arkaları hem elektra. Variant kim imkoniyatı borakan 1 yil geçe imkoniyatını kıberanız deyişti. Yarın pırımız olsa banken beradım bunge. Dostlar bitti kördüleyin şekilde arkadaşımızda bitti mi parçam bozuyor yapılıyor. Yakılın ya. Kereyelik nasıl yakılın? Hı hı. Bitti bana sivinin başını ki orka gelme odadı. Divan bu la. O ana olmasa. Koyun hiç kaysını ki divan bulmuyordu. Kekler sivinin onu yakın da bu ha? Hı, divan buladı başı. Ha, kiropkasını bastım. Ha dostlar, yeşilcho tayiga deqilib lazer o'rnatilsa, oyog'ingizda nima qilsiz, o'zi ochilgan bo'ladi, xudo xolasa. Assalomu do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Videomizga osa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib beringlar, xudo xolasa yaxshi videolar chiqarishda harakat qilyapmiz, imkoni boricha. Manzilda aytib o'tsam, bu yerda bu tomonda do'stlar mana. Bu tomonda Kuriyda Kuriy bor, Farg'onaning Marg'ilon yo'li. Nari tomonda Toshkent Pitay bor. Nari yoqda bu tomonda Mos bor. Yo'lni nari yuzda men turaman, yo'lni nari yuzda yangi cheklar turaman. Xolasi yo'lida qilib kelishtirib beradi akamiz. Yaxshi mashina ekan, yaxshi mashinalar ko'p ekan. Manzil tushundilayin degan umiddaman. Farg'onaga, daqasiga kelsa Farg'onaga ketadi. O'sha yerda Kuriy bor ekan. Qumo Kuriyga, katta Kuriy. Toshkent Pitay yonida. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi do'stlar. Xudo xolasa manzil tushunarli degan umiddaman. Agar tushunmaganlar bo'lsa, telefon qilasizlar akamizga. Manzilni tushuntiradilar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar xudo xolasa. Videoni boshladik. Kia Carnaval avtomashinasi boyagi so'raganim, boyagi aytgan mashinam shu bo'ladi do'stlar. Bir boshdan hozir ko'ramiz. Birinchidan Kia Carnaval 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani 81 ming. 81 ming yurgan. Elektra paket do'stlar mana. Ha do'stlar. Hamma yo'q elektra paket. Pultni bossangiz ochilyapti. Orqasini ham oching pultda aka. Mana do'stlar. Ochilmaydi, bu eshigi ochiladi. Ha, narigisi ochiladi. Bunisi nima? Mexanika. Ruchnoy bo'ldi. Bo'ldi. Mana do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Propani bormi buni? Propan, zavodskiy propanda. Zavodskiy propanlari bor, patroniklar. Urmaydi, chist zavodskiy propan. O, ana bo'lmasa, mana do'stlar. Uch qator orqasi sidina. Uch qator sidinalari, kojasi sidinalar. Ana eshiklarni ham ochib qo'ysangiz, bir qator ko'rib olamiz. Mana eshiklar elektr paketda ochilyapti do'stlar. Mana ichki holatlari mana. Ko'rib turganlaringdek. Mana do'stlar. Xo'p. Mana. Xo'p. Do'stlar, monitorlari, avtomat korobka holati. GPS navigatorlari bor. Ikki tomonda registratori bor. Ikki tomonda registratori bor ekan. Xo'p. Deganda mana diskalari juda ham zo'r. Xadovoyda ish yo'qmi? Yo'q. Xadovoyda ish yo'q. Qo'yib qo'yganmiz. Va obrazli motor ekan, ha? Va obrazli 6 poroshli motor. 6 poroshli motor. Nechta obyom bo'ladi? Obyom 2.4. 2.4 abiyom, 77 TL'lik akkumulator yaxshimi? Kondisionerlari bor. ABS adashmasam shu yerda kattakon ABS bor. Motor rasxati yo'q. Yangi mashina pashtik, hali 100 ga chiqmagan. Buni kraskasi? Kraskasi atmatlarda bor. Biz sepmaganmiz. Sepilgan. Ha, Koreyada sepilgan. O'zlaringiz olib kelgansizlar shu mashinani. Birinchi qo'l. Tonirovkamiz zavodskiy. Ruxsat olish shart emasmi? Ruxsat olish kerak. Ha, ruxsat olib, aha, tushunarli. Mana ruchnoy, ruchnoylari, hop, holat juda ham ideal. Buni narxi nech pul aka? Narxi 12.5 ming. 12.5 ming, kami bor. Kami bor. Qanchani atrofida telefon qilamiz? Asha 5-600 dollar nimada o'qib beramiz. 5-600 dollar tushib berish imkoniyati bor. Agar Rianna jazmani bo'lsa 5000 puli bo'lib turib qolganini bo'lib berishgachi. 5000 emas, bir 70% bersa beraveramiz. 70% ga kelishilaveradi xudo xolasa. Bankka ham bankachi. Bu bankka buni qo'yolmaydi. Firma nomi. Uni o'ziga olib keyin bankka qo'yish kerak. Ha ha ha. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Imkoniyati bor. Narigisi? Nechinchi yil? O'zimiz yuritamiz.
Hop, bu 2008-ci il. 2008-ci il. 47 min yurgan bu elektra paket. Mana hozir pultini olyaptilar akamiz, hozir ochadilar. Birinketdan bu tomonlardan ko'rib turaylik. Ungacha rangi oq svetda, narigisi muz svet, yiltirilgan svetdan ekan. Bu oddiy oqida. Ha? Ustroyli. Ustroyli. Hozir ochadilar, mana. Sekin ochilyapti do'stlar. Kapoti ham nimada? Mana, elektra paket, orqalari ham elektra paket. Hop, buni propani bormi? Bu dizeldan. Ha, dizel. Ya gazga ham moslasa bo'ladimi? Bo'ladi, o'ziga gaz qo'ysa bo'ladi. O'ziga gaz qo'ysa ham bo'ladi, mana do'stlar. Koja material sidinalar. Hop, GPS bormi bunda ham? Ha, hamma yo'q. GPS nima ekan? GPS yo'q. Ha, GPS yo'q. Konditsioner qo'ygan hamma yo'q. Paketi bor, registrator. Luki bor. Mana do'stlar, luklari holati. Hop. Mana do'stlar, bitta ko'rdilar shekilli, adashmasam bitta bundan tortsam o'zi yopilyapti. Mana bu tomondan ko'rinishlari, panollari o'rta miyona sakadiska. Hop, mana bu tomondan ko'rinishlari, nomerlar taqib qo'yilgan ekan bunisiga. Bunisiga nomerlar taqilgan. Bunga ham nomer taqib qo'yilganmi aka? Hozir mana do'stlar. Dokument behijolatmi? Ha, dokumenti behijolat. Oldini ochib olaverasizmi aka? Mana tomondan ko'rinishlari. Ana, hozir ko'ramiz. 100% ashyob qilsa nomiga olib olaveradi, barmini bo'ladi. Aha, tushunarli. Dizel motor. Dizel motor, gazga ham ustanovka qilsa bo'ladi. 77 tali akkumulyator, ABS. Buniki jinde boshqacha ekan motori. Bu dizelda bu. Dizel. Uchinchi kattaroq. Ha, jinde kattaroq. Bu V-obrazli propan. Propan. Bu ot kuchida ham farqi bormi? 202 ta bunda ot kuchi. 202 ta. 145 ta. 145 ta ot kuchi bunda. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi atmatlarda bor. Biz qilmaymiz, ular yo'q. Rextopka bor. Petni. Orqa tomonda sepilgan. Ha, orqa tomonda jinda sepilgan. O'zlaring sepmagansizlar, Koreyada sepilgan. Koreyada sepilgan. Javob beraverasizlar. Udar pudariga o'zlaring tekshirib olgansizlar. Hamma choklarni ko'rib olinglar. Ko'rib olaveramiz, kelib bemalol dolasa. Buni narxi necha pul deyilyapti? 10.5 ming. 10.5 ming kami bor. Kami bor. Agar naqd pulga bo'lsa 8 ga berasizmi aka? Yo'q. Jinda tepasida. 9 tepasida yuradi. 9 tepasida yuradi. Boshqa mashinaga imkoniyati bor. Barterga kelishlaveradi. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga buni ham qilib beraverasizmi? 100%ga bo'ladi. Necha oygacha qilib berasiz? Qo'yganini 1 yilgacha berasiz. 1 yilgacha variant imkoniyati bor. Bunisi muz svet ekan-a? Muz svet, maloshni svetda, yiltirilgan svetda, hozir ko'ramiz. Mana orqa ko'rinishlari, sidinalari. Mana do'stlar, abagreklari. Mana. Mana do'stlar, pardalari. Aka, pardasi bilan qo'shib berilaveradimi? Pardasi bilan? Ha, pardasi bilan ketar ekan. Buni nechinchi yil? 2010-chi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, hozir naryadi qorasi turibdi, juda ham chiroyli. Menga yoqdi o'sha. Bunday tortib kelsak, mana do'stlar. Ha, pulni bosish kerak ekan buni. Ha. Ha, buniki ruchnoy ochiladi. Ha, buni prostoy. Mana do'stlar. Ularda ham mana GPS navigator, monitorlik, mana do'stlar, climate control ham yo'g'i bor ekan do'stlar. Mana eshiklari. Xo'p. Orqalari bu qanaqa, dizelmi bu ham? Dizel, salarkali. Salarkali dizelda. Oldini ochib ko'ramiz hozir. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana do'stlar. Xo'p. Yurgani 348 ming yurgan. Xo'p. Yaxshi akamiz ruxsat berdilar, xudo xolasa. Hammayog'ini chiqaramiz. Mana do'stlar, pashti yangi deb turibdi, chiroyli qilib tayyorlab berishdi, gidravlika. Xo'p. Akkumulyator yaxshi, ha? Akkumulyator 100 tali akkumulyator. Ha, 100 tali akkumulyator, katta akkumulyatorda. Ha, 100 tali, 90 tali. Ha, narigisi 90 tali. Mana birinchi ko'rganimiz 90 tali. Mana do'stlar, qolgani 200 tali. Dizel motor, gazga ham ustanovka bo'ladi, xudo xolasa. Konditsionerlari bor, motor ochilmaganmi? Ochilmagan ekan motorlari. Petno rextopka kraskasi. Kraskasi bor bunda. Bundan necha foizda? 30-40% kraska bor. Qaysi detalda? Ag'da qilgan? Sepmaganmiz. Bu yerda sepdi xolos. Shetda bu yerda sepilgan xolos. Qaysi detalda kraska endi? Ana. Bu bo'ladi-da, ko'zib shey, men ajratib olmayman. Lekin kraskasi bor dedi menga. Ha, kraskasi bor. Kelsa, xudo xolasa ko'rib olinaveradi, xudo xolasa. Buni narxi qancha deyapsiz aka? 10 ming.
10000 kami bor. 10000 kami bor. Jinni tikkaro yo'lida qilaylik. Qanchani atrofida akacha aytinglar. 9 tepasida 9 da atrofida gaplashaylik. 9 da atrofida kelishamiz. Boshqa mashinaga imkoniyati bor. Bankka 1 yilgacha beraman dedilar akamiz. Yo'lda qilib kelishtirib beringlar. Mana qora sveti. Ponni full variantimi bu? Qora yo'q, ponni full variant. Ha, bu ham elektr paket, hozir ochiladi. Ha, do'stlar. Xo'p. Mana bu tomondan yopib ko'rinishlari. Kia. Kia Avanta nimadi? Kia Carnival. Ha, Kia Carnival. Mana do'stlar. Orqa ko'rinishlari. Uch qator sedan, ha? Ha, uch qator sedan, ha. Mana shu narsaga juda zo'r narsa ekan u. Oladi. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Xo'p, 7 qatorlik, 3 o'rindiqli, 3ta bosqichlik ekan. Qancha yurgan ekan? 81 ming yurgan ekan, hozir kalitini. Hozir ko'rarlar, aniqrog'ini aytadilar akamiz. Xo'p, mana bu yerlarni ham ossak. Ha, mana tortuvdim, o'zi ochildi bunisi. Mana do'stlar, holati. Mana. Mana do'stlar. Juda yaxshi. Ha, mingga odam Semyonli mashina, mingga odam mazza qilib minadi. Oilavik minsa yaxshi. Oldini ham ochib qo'yasizmi aka? Bir tonirovkasi bor ekan buni ham orqada. Hop. Ochilmadi. Ha, bo'ldi aka. Bu ne qara motor? Dizelmi? Propan. Propan. Bu braski 6 poroshli. Ha, boyagi birinchi ko'rganimizda, ha, qator tortish kerak, ha. Motor ochilmaganmi? Yo'q, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Konditsionerlari mana do'stlar. Bu yerda o'tgan ekan konditsionerlari. Dekor akkumulyatorimiz katta 100 talik deyishdi. ABS bor. Mana yoppa ko'rinishlari. Do'stlar. Bu xo'p, hozir bu yerda aka nech foiz kraska aka? Nech foiz kraska? Bir tomonda kraskasi bor buning. Qaysi tomonda? Ashishini. Ashishini. Siz biladi, men. Aha. Gidete nech foiz deymiz? Kelamiz. 30 foiz bor. Yo'lda qilib kelishtiramiz, xudo xolasa. 12,5 ming narxi buni. 12,5 ming propani bor. Propan. Propan motorida. Zavod suv Koreyadan propan motorlar bilan kelgan. Buni narxini qanchani atrofida kelishamiz? 11,5 atrofida. 11,5 atrofida kelishamiz. Aka, umumiy skidka qilib berasizmi, xudo xolasa? Rendi jazmani bo'lsa, bundan ham skidka qilinadi. Gaplashaveramiz, yo'g'ini. Ustiga gaplashaveramiz. Misol uchun Lacetti'miz bor, pulimiz jinda yetmay qolsa, uniga ustiga ham kelishaveramizmi? Variantga ham imkoniyati bor. Mana do'stlar, yo'lda qilib kelishtirdilar, narisini ham ko'rsang. Nechinchi yil bunisi? 2006 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Rangi oq svetda. Mana do'stlar, saka diskka o'rnatilgan. Xo'p, shoqlari juda bagati ko'rsatar ekan bu mashinani. Maqtash bas u, chiroyli menga yoqdi mashina bu. Mana elektr paket. Hamma yo'q pulta ochiladi. Mana do'stlar. Voy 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 voy. Dizelda 10 ta, propanli bo'lsa bor. Dizelda 10 ta ekan do'stlar. Mana. Oba, ana. Ana bo'lmasa, mashina juda ham komfortu, ha. Koja salon. Koja bo'lganda ham boshqacha ekan. Mana bo'g'ib-bo'g'ib, voy, yumshoqqina. O, tepalarini aytmaysizmi? Oba. Ko'raylik. Bu bunday qilib tushiriladimi ekan? Endi. Mana. Alsa. Ale. Zaxga chiqsa ham bo'laverar ekan, deymi? Eng puli mana. Nimalari? Monitorlargacha bor, tuning qilingan. Monitorlargacha bor. A'da tuning qilinganmi yoki shettami? Koreyada tuning qilingan. Ha, ratsiya hamma yoroq bor. Bar ratsiya ham qo'yilgan. Bor, o'zi ratsiyasi bor. Ha, mana do'stlar. Mana do'stlar, ratsiyalari bor ekan. Mana ichki holatlari. Tuning kontrol, rushnok. Bu juda ham ideal holat degan. Menga yoqqani. Qanchadan variantingiz? Xo'rasa. Endi siz aytasizda. Yo, oyga biz hunarmand odamizda 500 dollardan ortiq bersa qiynalib qolamiz. Mana bo'lsa. Oyga ottiraveramiz, to'g'risi. Bitta changeri bor mana.
Burada ben 4 distrodan changer'ı var. Oh. Mayfonu 2 tane soktu. Ben o bendemezse. Bu arka geldiğini, aldı geldiğini. Yani navuşni tıkayan joylar yan bolsa kerek. Var var ha. Mana dostlar. Joylari bor, navuşni tıkayan joylari bor. Oho. Mana dostlar. Mana dostlar. Bu yerda ko'rindigi umiddaman. Navuşni nima tıkayan? Navuşni tıkayan joylar o'xshatib ekan. Qancha yurgan edi bu? 290 ming yurgan. Kraskasi tozami? Qaysi detalda? 50%cha. Koreyada qilingan. Koreyada kraska qilingan. Ochib qo'y. Bitta mana shu yana mashinaga orqaga ham o'tadi. Divan bo'ladi. O, ana olmasa. Qolgan hech qaysiniki divan bo'lmaydi. Kakras Simeoni ekanda bu, ha? Divan bo'ladi mana shu. Mana buni yotib qo'shib bitta mashinaga divan bo'ladi ular. O, ya'ni toqboqqa chiqqanda ayniqsa bizning sharoitda shahmardonga chiqsa vabshe holati yaxshi ekan. Dam olib, haligi 7 kishilik. Marg'ilonliklar shahmardonni yaxshi ko'radi-yu. Maza qildim-da, onasidan mashina so'ragan dedi. Ha, qatta mingansiz buni? Shetdan? Undan bas. Ha. Men SUV'da kira qildim. Mashina qirg'izlar olib o'tyapti-da. Ha. Xarob. Lekin maza, komfort. Maza, komfortda, mana Merslarda ham misol o'qib ketadigan mashina. 1.5-2 mingga olib minib yuribdi-da shahmardondan kira u. Ha. Dordonga, bularda borib qolsangiz yaxshi maza bo'ladi. Xudo xolasi yet qilsin bizga ham. 40 mingdan men odam tashladim misol. 35 ming unamadim. Ha. Rasxodim 100 ming, 150 ming ham rasxod qilishdi. Men 15 ming bilan shahmardonga kirib boraverdim. 15 ming bilan shahmardonga kirib boraverdingiz. 40 bo'lsa bittasi 5 ming, bittasi 10 ming. Ey, hoja aka deb damini oldim. Bitta pechni, bitta kovlani olib chiqa patri. Sport desa pashol deyman. Ha, do'stlar. Aka buni narxini qancha deyapsiz? 10.5 ming. 10.5 ming kami bor. 10.5 ming kami bor. O, hozir bitta qaytib ochamiz, bitta knopkasini bossam de, o'zi ochilgan knopkasini ko'rdim. Plisoskalari bor ekan eshikda. Holati yaxshi. Qanchani atrofida telefon qilamiz aka? 9.5 ning atrofi tepasida bitadi. 9.5 tepasida necha foiz kraska deymiz endi? Bitta 50% bo'lsa kerak. 50%cha kraska qilganmiz. Ana knopkasini bosdim. Ha do'stlar, yeshicho tayiga bunday qilib lazer o'rnatilsa, oyog'ingizni bunday nima qilsangiz, o'zi ochilgan bo'ladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga imkoniyati bor, variantga imkoniyati bor, do'stlar. Bemalol akamizga telefon qilasizlar, yo'lida qilib kelishtirib beradilar. Next 3 yo'q. Next 2 bo'lsa ustiga ham kelishaveramizmi? Imkoniyati bor. Variantga ham imkoniyati bor ekan, 1 yilgacha imkoniyatini qilib beramiz deyshti. Yarim pulimiz bo'lsa, bank ham beradimi bunga? Yo, bank bu qilmaydi. Bunga bank vermasa ekan do'stlar, firma nomer. Yechchi o'zimiz nomimizga o'tkazib turib, imkoniyati bor. Bank qilsa bo'ladi. Hozir ichkarida mashinalar bor ekan, u mashinalarni ham ko'rsatamiz. Ichkariga kirib, hozir klientlar kelib qoldi, kutib turishibdi. Ko'rsatamiz xudo xolasa. Aytganimdek, orqa tarafga o'tdik, ya'ni sklatiga o'tdik. Hozir virkalarni bilamiz. 77 tali akkumulyator. ABS bu yerda, konditsioner bor. Juda ham full, hozir virkasini ko'ramiz, virkasi. Mana bu tomondan ko'rinishlari, buni ham elektropaketmikan? Hozir ko'ramiz. Yo'q, bu elektropaket bo'lsa ekan. Do'stlar, mana bo'lsa, koja salon. Sidinalari, mana orqa ko'rinishlari, ko'rindigi umiddaman. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Uzr, bezo'q qilmayapman. Men bor uzr. Virkasi bu yerda ekan, 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana do'stlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, motor ochiq. Mana climate kontrollari ham yo'g'i bor ekan. Bu nima? GPS navigatormi ekan? Mashinani bilganlar bo'lsa aytib yuboringlar do'stlar, imkoni boricha. Bilganlar bo'lsa. Tayinlanyapti, tashqariga hali chiqmayapti do'stlar. Tayinlab berishaverar ekan, xudo xolasa. Yo'lda qilib. Hop. Mana. Kraskasi o'z akamiz klientlarga qarayaptilar. Klientlar tashqarida klientlar bor. Klientlarga qarayapti. Narxi 10 mingdan dilar. Orqa tarafdagilar narxi 10 mingdan. Kelishamiz deyishyapti. Firma nomer ekan. Firma nomida. Oldi ochiq ekan. Ko'raveraylik oldini ham. Oba, mana oldi. Do'stlar. Dizel motor ekan bu ham.
Xo'p, konditsioner bor, akkumulyatorlari. Yaxshi dedilar akamiz. ABS bunda. Bo'lishi xato ekan, ABSni ko'rish bunda xato ekan. Men hammasida standart ABS bor ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Yoppa ko'rinishini ko'rsatsam, mana bo'lsa. Yoppa ko'rinishi va bu tomondan ko'rinishlari. Menga to'g'risi Lacetti deydi, mana shunaqa sveti yoqadi. Kimga qanaqa, lekin menga shu svetdi. Bekaga ekan shekillik. Kalitlari yo ochiq dedilar, ham yo ochiq. Mana zaytni kameralar bilan jihozlangan. U buni ochib ko'rsak endi. Mexanik ekan, knopka bas ekan. Mana hal tayyorlangan yo'q ekan. Do'stlar, mana ko'rinishlari. Yoppa ko'rinishi. Ko'rindimi degan umiddaman. Ora. Tezroq mashina bozoridan boshlansa, tezroq mashina bozorlariga chiqsangiz, parturniklari bor ekan. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Yilini hozir sixsak, yaqin qo'yilgan ekan, yilini ko'ramiz imkoni borcha. Oba, mana avtomat. Yili buniki ham 2008-yil ekan. Yurgani kaliti o'zidamikin? Yo'q, kaliti o'zida emas ekan. Yurgani o'zlaring so'rab ko'rasizlar bir qator. Rangini aytib nima qilsalaring yilini yurganini narxini 10 ming da atrofida deyaptilar. Endi o'zlaring kelishasizlar yana bir qator. Xo'p, bunisi kichkina motor ekan. Xo'p, yo'q, kichkina emas. Nimasi kichkina, nima boshqacha ekan. Zashitniki. Konditsionerlari bor. Xo'p, akkumulyatori polimerli holatda uzib qo'yilgan ekan. Ha, uzib qo'yilgan. Aynan yaptı. Menga eng oxirgi ko'rganimiz boyagi mashina yoqdi. Ham yo'g'i komfort, juda ham ideal holat degan. Mancha puli ham jinda orzoroqqa o'xshadi. Bunga qanaqa? Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari, toppa qorasi parturniklari bor. Xo'p. Qani, bu ham mexanik ekan. Mexanik. Mana do'stlar. Ko'rindigini aytaman. Konditsionerda nimalari? Umidda legrovka qilingan joylar bor ekan konditsionerda. Orqa o'rindiqqa juda ham komfort holati. Xo'p, desak. Endi o'rnatilmagan ekan, hali o'rnatilmagan. Ya'ni orqaga tortib tushirish nimasi? O'rnatib, qilib beriladi, chiroyli qilib, xudo xolasa. Xo'p, keldirami ekan? Yo'q, kelmabdilar. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Yoppa kod bo'lsam endi. Bu tomondan o'tsam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamasdan olamiz aka. 10 mingdan deyaptilar akamiz, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Mana skeletda ham turibdi. Kimga qanaqa bo'lsa, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Yo'lni bo'yida turibdi o'tgan mashinalar, qiziqqan mashinalar, qiziqqan odamlar ko'pchilik ko'ryapti, narxini bilyapti. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor ekan. Telefon qilinglar, kimda qanaqa mashina bo'lsa, kelishdi imkoniyati bo'lib qolishi mumkin. Mana shunchaki Lacetti bilan Nexus so'radim, imkoniyati bor deyishdi. Ustiga kelishamiz deyishdi, barterga imkoniyati bor ekan, 1 yilgacha variant qilib berilar ekan do'stlar. Mana kimga variantli mashina qidirgan bo'lsa, mana variant. Kimga qanaqa arzonroq qilib, yo'lda qilib kelishtirishni imkoniyati bor. O'zimizning mahallani ko'chamizning boshida, yo'lning nari yuzida bizni cheklar, ya'ni o'sha Vatstroy tomonda yashayman. Marg'ilon Vatstroyda mostdan tushganda kuriydi bag'ida. Farg'onaning kurigi bor-ku. Shu Farg'ona Marg'ilon kurigi bilan Farg'onaning kurigini nay tomonida yashaymiz. Most bu tomonda most bor. Mostdan plus o'qishda yonidan kirganda. Tushunarli deb o'ylayman do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Manzillarini yana bir qator o'zlaring nima qilasizlar? Yo'lda qilib kelishtirib beradilar xudo xolasa. Sog' bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Paddeshga berib turgan akalarimiz sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.